Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod akademiyasining kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda 2024-yil uchun ingliz tili fanidan namuna asosida berilgan savollarning 2- va 3- variantlarini ko'rib o'tamiz. Shu vaqtga qadar tez-tez video chiqarilmayotganligi sababi asosan kunimiz jonli darslar bilan band bo'lish bilan o'tadi va video darslarga alohida vaqt ajrata olmayman. Shuni hisobiga video darslarining chiqishi soni kamroq bo'ladi. Izohlarini o'qib ko'rdim avvalgisini. Ko'pchilik fikr bildirgan ekan, keyingi qismlari ham chiqsin deya. Shu bugun yakshanba dam olish kunligini hisobiga ikkita variantda birdan tahlilini ko'rib o'tamiz. Unday bo'lsa boshladik. Xo'p, boshidan aytib qo'yay. Agar video asosida tez gapirsam aybga buyurmaysiz. Videoni montaj qilib, chiroyli qilib yasashga deyarli vaqt ajrata olmayman. Shu elektron tarzda telefon ekranda video ekranda ko'rinadi-yu, bo'ldi. Tagiga chizib, ubirlariga e'tibor bermaylik. Xo'p, xayolimiz chalg'amasin. E'tiborni diqqatni qaratsangiz, o'zingiz bilasiz, qanday nimalarga urg'u berayotganligimni. Asosiy urg'uni ma'lumot olishga qarating. Birinchi savolda biz predlog qo'yishimiz kerak. Buning uchun ingliz tili qoidasini bilishimiz shart emas. Aksincha shu predlogli fe'llarni yoddan bilishimiz kerak. Ingliz tilida insist degan so'z bor, har doim on predlogi bilan keladi. Insist on qattiq turib talab qilmoq degani. Birga A variant bo'ladi. Tarjima qilishimiz shart emas. Ikkinchisida olmosh tanlashimiz kerak. Olmoshlarni birinchi otga moslashtiramiz. Olmoshlarni tanlashdan avval birinchi otning shakliga qarang. Nuqtalardan keyin berilgan o'rinda water suv so'zi turibdi. Bu sanalmaydigan ot hisoblanadi. Endi olmoshlarga qaraymiz. Little sanalmaydigan otlar bilan keladi, hisobda to'g'ri. A lot o'zidan keyin ot qabul qilmaydi. Qachonki of bo'lsagina qabul qilishi mumkin. Ana o'shanda ham ko'plik yoki sanalmaydigan ot bilan darakapda keladi. Bu yerda of bo'lmaganligi uchun B variant xato. C variant ko'plik ot bilan keladi, meni asosan. Bu yerda esa water sanalmaydigan ot. To'g'ri variantlar orasida A bilan D qoldi. A bilan D'ni qo'yishda endi biz ma'noga e'tibor qaratamiz. Little da oz bo'ladi-yu, o'sha narsa yetmaydi. A little da esa miqdor oz bo'ladi-yu, ish harakatni bajarish uchun yetadi. Endi biz aniqlashimiz uchun yuqoridagi gapni tarjimasini bilishimiz kerak. Qorishma juda ham quruq ko'rinayapti. Ehtimol sen suv qo'sharsan yoki suv qo'shishing kerak bo'ladi. Ya'ni oz miqdorda bo'lsa ham qorishmani quruqligini ketkazishlik uchun yetarlicha suv quyish ma'nosida bo'lsa, A little ishlatamiz. Agar little bo'lsa, ozgina bir tomchi yoki tomchi suv qo'shiladi, quruqlikdan xalos bo'lmaydi qorishma. Shunday ma'noni ifodalaganligi uchun 2 ga D variantni olamiz. 3-chi savol. Ifli gaplar. Ifli gaplarda asosan 4 ta formula bor. Yodda saqlab qoling. Uni mixed types shart emas bizga hozircha. Ifdan keyin present simple, present simple, ifdan keyin present simple, future simple, ifdan keyin past perfect, would have failed va ifdan keyin past simple, would fail bir shakllari keladi. Bu yerda formulaga ko'ra if past perfect ya'ni o'tgan tugallangan zamon bo'lganligi uchun biz formula bo'yicha would have failed formani tanlaymiz. To'g'ri javob faqat C qoladi. D variantda would edi, had xato. A bilan B variant esa to'g'ri kelmaydi. 4-chi savol. Modallarni ishlashda asosan bizga tarjima kerak bo'ladi. Biz tarjimaga qo'yamiz. Uzr oyijon, men likopchani sindirib qo'ydim. Sen nuqta nuqta ehtiyotkorroq bo'lishing A variant mumkin, B variant kerak, C variant bo'la olasan, D variant kerak. Bu yerda esa maslahat ohangida bo'lganligi uchun to'g'ri javobni B variant olamiz. Sen ehtiyotkor bo'lishing kerak, ya'ni ona maslahat beryapti. Maybe bo'lsa ehtiyotkor bo'lishing mumkin. Bu yerda ehtimollikka ehtiyoj yo'q. Ne desa, sen ehtiyotkor bo'lishing kerak.
Bu yerda esa qisman majburiyat mavjud, C varianti esa qobiliyat. Bu yerda esa qobiliyatdan ham ko'ra asosan maslahat ohangi ustunroq. Shunga ko'ra biz 4-savolga B variantini olamiz. 5-savol. 5-savolda, xo'p. Bu reported speech, ya'ni ko'chirma va o'zlashtirma gaplar biz ko'chirma gapni o'zlashtirma gapga aylantirishimizda birinchi navbatda muallif gap qismiga qarashimiz kerak. Ya'ni muallif gap qismi nimalardan iborat bo'ladi asosan? Told bilan saiddan iborat bo'lishi mumkin. Endi o'shalarni zamoniga qaraymiz. Told Lucy'dan oldingi told o'tgan zamonda. Demak, I can translate biz o'tgan zamon formaga o'zgartirishimiz kerak. Bunda o'zgaradi, I o'zgaradi. Tom Lucy'ga aytdi. Demak, Tom aytdimi, men deb aytayaptimi? Ayni Tomga moslashtiraman. He'ga o'zgaradi. Can translate da zamonni ortga sursam, could translate bo'ladi. This textni o'zgartirsam, this'ni z'ga aylantirishim kerak va tomorrow'ni the following day'ga o'zgartiraman. Demak, he could translate that text easily until the following day degan qismgacha bo'lsa variantlardan qidiraman. A variantda could have translated to'g'ri, Z text to'g'ri, lekin until tomorrowda tomorrow o'zgarmagan xato. B variantda can translate o'zgarmagan xato. O'zi he'ga o'zgartirilgan ekan-ku variantda bo'lsa biz adashimiz. C variantda could translate to'g'ri, Z text to'g'ri, the following day to'g'ri o'zgartirilgan. D variantda could translate to'g'ri, lekin could'dan keyin fe'lning ikkinchi formasi kelishi xato. To'g'ri javob 5-da C variant qoldi. 6-savol. 6-savolda bu nisbiy almoshlar ekan. Nisbiy almoshlarni ishlashda biz asosan nisbiy almoshlardan oldin keladigan otga e'tibor qaratishimiz kerak. A variantda who o'zidan oldin shaxsni bildiruvchi otlarni talab qiladi. B variantda esa ixtiyoriy nima ma'nosida ishlatilsa bo'lgani, which qaysi degani, when esa paytni ifodalaydi. Va bizga tarjima kerak. Men aniq bilmayman, ya'ni nimani? She will visit us today. U bugun bizni ziyorat qilishini. Ya'ni who ni qo'ya olmayman chunki shaxs soti mavjud emas. B ni qo'ysam u bizni bugun nimani ziyorat qilishini aniq bilmayman. Ma'no o'xshamaydi. D variantda esa which ni qo'yishimga jonsiz ot ham, insondan tashqari otlar ham, joy otlari ham mavjud emas va to'g'ri javob C variant bo'ladi. Men uni qachon kelishini aniq bilmayman. Ya'ni biznikiga qachon kelishini aniq bilmayman deya C variantni qo'yamiz. 7-savolda artikllarga doir savol. Artikllarga doir savolni ishlash uchun biz qoidani bilishimiz kerak. Adashmasam shu sahifa so'zidan keyin son kelsa, undan oldin z aniq artikli ishlatilardi. B variantni qo'yib bo'lmaydi, NPH bo'lib. A variantni esa menimcha to'g'ri kelmaydi, 20-sahifa bo'lganligi uchun aniqligi inobatidan D variant olinadi. 8-savolda yuqorida qoida aytib o'tdik. Ifdan keyin o'tgan tugallangan zamon kelsa, o'sha zamon would have feli shaklida turishi kerak. Ana endi biz shuni tanlaymiz. Ought to have reached to'g'ri, should have reached format bo'yicha to'g'ri, could have reached to'g'ri, had to reach xato. D variant ketdi. Ana endi biz A, B, C ni tanlashda ma'noga e'tibor beramiz. Ma'noga e'tibor berganda ham e'tiborli bo'ling. Xo'p, out to bilan should ni ma'nosi deyarli bir xil. Ya'ni ikkalasi o'zaro sinonim bo'lgan so'zlar. Ma'noda farq bo'lmaydi. A bilan B ni ma'no jihatdan to'g'ri desak, har doim yoningizda tursin. Variantda ma'no jihatdan, grammatika jihatdan 100% to'g'ri bo'lgan ikkita variant bo'lsa, o'sha ikkita variant 100% xato variant bo'ladi. To'g'ri javob C variant bo'ladi. Aslida ham would'ning o'rniga eng katta ehtimol bilan yoki aniqlik bilan could ishlatiladi. Lekin should, ought to'lar kelishi xato bu o'rinda. Ifli gaplarning tarkibida could have reached the train to'g'ri. Agar biz harakat qilganimizda edi, poyezdga yetib olgan bo'lardik. Asli yetib olmagan ma'no shuni ifodalaydi. Original gapga aylantirib B'dan keyingisini yakka tarzda o'qiganda ham shu ma'noni beradi. Ought to bilan should'ni qo'ysak yetib olishi kerak edi, lekin
qilmaganu maslahat qilishi kerak edi, maslahat ohangida ketib qoladi. Bu yerda if types unaqa ma'noni ifodalamaydi. Agar mabodo yanglishgan bo'lsak, izohlarda fikr qoldirishingiz mumkin. Buni yana ham aniqlashtiramiz. Chunki abituriyent tayyorlamay qo'yganimga ham 4 yillardan oshdi, ma'lum bir qoidalar yodimdan chiqqan bo'lishligi tabiiy. Yana ham bilmadik, aytayotganlarimiz 100% haq bo'lmasa-da 95-98% atrofida deyarli to'g'ri variantlar. Ma'lum bir joylarda juziy kamchiliklarga, xatolikka yo'l qo'ysak, insonki yanglishadi. Izohlarda yozib qoldirsangiz, u narsa siz uchun ham, biz uchun ham foydadan xoli bo'lmaydi albatta. 9-chi savol. Xo'p, bu yerda men o'ylaymanki, sen to'xtatishing kerak. Ha, bitta narsaga e'tibor qaratishimiz kerak ekan. To stop so'zi kelgan. Madallarda to oladigan birgina madal fe'li bor. Out A variantda, B, C va D variantdagi should, could, might'lar o'zidan keyin to qabul qilmaydi. Bitta to'g'ri javob 9 da A variant qoladi. 10-savol. 10-savolda xo'p. Formulalarga e'tibor berishimiz kerak ekan. More recorders than the. A variantda as many recorders as to'g'ri. B variantda more recorders than. More'dan oldin asos bo'lishi kerak, than bor, demak asoslikka tursin. C variantda so many recorders as bo'lishi uchun gap inkor bo'lishi kerak, ketdi. Xato variant sifatida D variantda the same da as bo'lishi kerak, bu ham ketdi. Ana endi A bilan B qoldi. Lekin qoida bo'yicha half yarim so'zidan keyin asosan as is birikmasi kerak. To'g'ri javob A variant bo'ladi. Half as many recorders as I had last year variantini olamiz. A variant to'g'ri. Half second to'xtang. Half bor edi, twice bor. Mana shu so'zlardan keyin har doim as is birikmasi keladi. 11. 11da e'tibor qaratamiz. Xo'p, ovqat juda ham bemaza ekan. Men bu restoranga ortiq ... A variantda qaytib kelmayman, B variantda hech qachon bormayman. B variantni qo'ysak bo'ladi, lekin present simple zamoni hozirgi zamonda davomli ravishda amalga oshirilayotgan ish-harakatlarni ifodalaydi. Bu yerda esa kelajak nazarda tutilganligi uchun B variant xato. C va D variantlar ham ma'no jihatdan xato bo'ladi. Men bu yerga ortiq kelmayman deya kelajak nazarda tutildi. 12-savol. 12-savolda Jane asked if I could hear to students. Ha. Hear so'zidan keyin yodingizda bo'lsin. Ot kelsa, ya'ni shaxs oti kelsa, asosan ish-harakat davomli tarzda bo'lsa fe'l ing, ish-harakat qisqa muddatli bo'lsa fe'l bir qo'yiladi. Bu yerda fe'l bir yo'q, bitta fe'l ing bor. Ma'nosiga qaramaymiz. Shubhasiz C variantni to'g'ri javob tariqasida olamiz. 13-savol. 13-savolda biz fastga e'tibor qaratishimiz kerak. Fast sifat. Such setni orasiga ot joylashadi A variantda. B variantda so as bo'lishi uchun inkor gap kerak. C variantda so as bilan B variantdagi as is C variantda ikki narsani tengligini taqqoslash uchun keladi. Lekin bu yerda taqqoslanishlik yo'q. D variantni qo'ysak to'g'ri keladi. So setni orasiga sifat joylashadi va shunday ketib tarjima qilinadi. U shunchalik tez haydatiki, hayotim xavf ostida qolganligini his qildim haqiqatdan-da. To'g'ri javob bu yerda D variant bo'ladi. 14-savol. Bu so'z o'yini mening mamlakatim mashhur o'zining tabiiy nimasi bilan. Disorder degani nima deyapti? Funksiyani buzilishida o'zbekchada aniq yodimga kelmadi. Miracles ajoyibotlarmidi? Assets. Buni aniq bilmayman, lekin sites bo'lishi kerak. Natural sites, ya'ni tabiiy manzaralari bilan mashhur. 15-savol. 15-savolda har doim biron bir sovg'a bilan taqdirlanish majhul nisbatda bo'ladi. Majhul nisbatning belgisi esa to be fe'li bilan fe'l uch shaklining kelishi bo'ladi. Mana shu qoidaga munosib bo'lgan javob bitta B variantda bor. Xo'p, keyin 16-savol. 16-savolda
biz gapning shakliga e'tibor qaratishimiz kerak. Ya'ni darak bo'lsa darak formani, inkor bo'lsa inkor formani tanlashimiz kerak. Agar gap darak shaklida bo'lsa, so yordamchi fe'l ega, keyin ega yordamchi fe'l to olinadi. Agar gap inkor bo'lsa, birinchi navbatda neither yordamchi fe'l ega, agar bu variant bo'lmasa, nor yordamchi fe'l ega, agar bu ham bo'lmasa, ega yordamchi fe'l inkor shaklida turib, qaysi edi? Either oladi. Bu yerda I have to travel alone bu darak gap. Because dan keyin kelayotgan qism inkor gap, lekin because dan keyingisi ergash gap. Bizga bosh gap kerak bo'ladi. Bosh gapga qarab, I have to ga qarab men ya'ni fikrga qo'shilishim kerak, meni ham deb. Shunda darak bo'lganligi uchun C variant hamda D variant qoladi. Lekin yodda tuting, have ning got bo'lmasa hech qachon have ning o'zi bilan yordamchi fe'l sifatida have ning o'zi olinmaydi. To'g'ri javob bu yerda D variant bo'ladi. 17-savol. 17-da rasmga qarab tanlashimiz kerak. Bu yerda kanki bor ekan. Adashmasam o'zbekchada ham o'zbekchada nomi kanki yoki bilmadim. Skating bo'ladi to'g'ri javob. Sledging chana, sleighing chang'imidi? Skiing chang'i, sleighing buni bilmadik. Skating kanki A variant to'g'ri keladi. Sleighing sirpanishmidi, nimadir edida. 18-da have to bor, majburmiz degani. Xo'p. Should have to, might have to, could have to, must have to. Bu yerda tarjima qilsak, biz ertaga erta uyg'onishimiz kerak degan ma'noni berishda majburiyat bo'ladi. D variant olamiz. Turishimiz kerak deb o'zingiz maslahat bermaydi. Aslida o'z-o'ziga maslahat berish ham must bilan ifodalanadi. Hech qachon should bilan bo'lmaydi. Might turishimiz mumkin. Bu yerda turishimiz mumkin. Turishga majbur bo'lishimiz mumkin. To'g'ri kelmaydi ma'no jihatdan. Could esa umuman to'g'ri kelmaydi. Bu o'tgan zamon formulasi. Bu yerda esa tomorrow ishlatilgan. Asli could ko'pincha ko'pgina hollarda o'tgan zamonda ishlatiladi. Ana endi matnli qismga qaraymiz. Bu matnli qism ham talab qilingan, matnlarni ham chiqaring deb. Matnni tez tarjimlashda bir narsaga diqqat qiling. Katta tezlik bilan matnni bir marta yuzaki bo'lsa-da o'qib ma'nosi bilan tanishib oling. Biz hozir matnni bilgan lug'at boyligimiz bo'yicha tarjima qilishga harakat qilib ko'ramiz. Demak, ketdik. Xo'p, bugungi kunda dunyo global isishga chidashga, global isishga ko'nikishga harakat qilmoqda. Lekin yuzlab 100 yillar oldin insonlarda boshqacha muammolar bor edi. Mana bu yerda yozib ko'rmay qoldim, kitobni o'zini aslini ochaylikda. Xo'p, ikkinchi variant. To'rt yuz yillar oldin esa sovuqdan sovuq muammo bo'lgan. 1400-chi va 1800-chi yillardan boshlab esa shimoliy mintaqada qish bo'ylab, yana ham qishlar qish bugungi kundagiga qaraganda sovuqroq va uzunroq bo'lgan. Tarixchilar va olimlarning aytishicha bu davr kichik muzlik davri deb ataladi. Xo'p, skins the colder weather. Sovuq ob-havo insonlar uchun ma'lum bir qancha qiyinchiliklarni hosil qildi. Ekinlar o'ldi, kasallik tarqab ketdi, insonlar ko'p vaqtini o'tin yig'ishga sarflab yuborishdi va ba'zilar esa ulkan muz bo'lagi tog'lardan sirpanib tushib, baxtsiz qishloqlarning ustiga tushib bosib qolar edi. Olimlar o'yladiki, kichik muzlik davri bu insonlar nazorat qila olmaydigan kuchdan hosil bo'lgan deb. Bir sabab might have been Caesar. Bir sabab quyosh bo'lishi mumkin. Quyosh ko'pincha sunspots deb atalgan energiyaning bo'ronlari mavjud bo'ladi, ya'ni quyoshda. Menimcha bu quyoshning issiq to'lqinlari nazarda tutilyapti. Kichik muzlik davrida esa mana shu quyoshdan tushadigan nurlar bugungiga qaraganda kamroq bo'lgan. Kamroq tushgan quyosh nuri sabab
quyoshdan ajralayotgan energiya ham yerni isitish uchun oz miqdorda bo'lgan. Boshqa tabiiy sabab esa vulqonlar natijasida bo'lishi mumkin. Kichik muzlik davrida ko'plab vulqonlar erupted otildimi? Ularda otildi. Ularning changi va kuli quyoshning nurini to'sib qo'ydi va quyoshning nurini va issiqligini to'sib qo'ydi. 12-chi savol boshlanib ketyaptimi? 8-chi bet. Ha, 2 marta suratga olingan ekan. Pastga tushamiz. Bugungi kunda biz haroratning ko'tarilayotganligining samarasini ko'ryapmiz. Muz bo'laklari Arktika dengizida erib bormoqda. Tog'dagi muzliklar ham g'oyib bo'lib bormoqda. Baxtga qarshi kichik muzlik davrida shunga qaramay olimlar o'ylashadiki, insonlar iqlimning o'zgarishiga ko'p ko'mir, yog' va gazni yoqish orqali ham o'z hissasini qo'shgan deb olimlar o'ylashadi. Demak, matnda umumiy mazmuni bilan tanishib oldik. Ana endi savollarga diqqat qaratamiz. 19-chi savolda biz to'g'ri javobni topishimiz uchun avvalo savolni to'g'ri tushunib olishimiz kerak. Qaysi tafsilot kichik muzlik davrida qiyinchilikka sabab deb ko'rsatildi, deyapti. Demak, ya'ni qiyinchilikni keltirib chiqargan sabab nima edi? Yoki qiyinchilikka nima derdi? Xo'p, qanday qiyinchilikka sabab bo'lmi shunaqa ma'noda? Avariant. Kichik muzlik davri 600 yil davom etdi. Matnga qarasak, xo'p, matndan 400 yillar davom etdi bo'layapti. 400 yillik kichik muzlik davri. Bu yerda esa bu qiyinchilik keltirib chiqarmagan. B variantda vulqonlardan ajralgan chang va kul. Bu ham qiyinchilikka sabab bo'lmagan. C variantda tog'dagi muzliklarning g'oyib bo'lishi. Bu hozirgi davr muammosi. D variantda esa ekin dalalar o'lgan, ya'ni qovjirab qirilib ketgan. Kichik muzlik davrini keltirib chiqargan katta muammo bu ekin dalalarining yo'qolib ketishi edi. To'g'ri javob bu D variant bo'ladi. 20-chi savolda qaysi ma'lumot hozirgi kunda haroratning oshayotganligi g'oyasini qo'llab-quvvatlaydi? Ya'ni havoning oshayotganligini qaysi fikr qo'llab-quvvatlaydi? Ya'ni nima sabab bo'lishi? A variantda kasalliklar ko'paygan. B variantda quyosh nurlari ozaygan deyapti. Bu yerda quyosh nurlari hozirgi kunda ozaymagan, ketdi. C variantda Arktikadagi muz bo'laklari eriyapti. D variantda chunki odamlar bugun ko'mir, yog', gaz ishlatadi, olinga qaraganda arzon bo'lganligi uchun. Biz matnga qaraymiz. D variant bilan, xo'p, A variant o'ylab ko'rishimiz uchun yarashib ketdikmi? A, C, D'ga qarashimiz kerak. Kasalliklar qaysi davrda ko'payadi, shuni bir ko'rib kelishimiz kerak. Xo'p, kasallik degan joyi. Kasalliklar tarqaldi. Ha. Juxorilar ekin dalalar o'ldi va kasalliklar tarqalib ketdi. Bu o'tmishda bo'lgan voqea ekan. Demak, A variant xato bo'ladi. Ana endi D variantda ko'mirlar arzon bo'lgan deb. Muzlik davridan farqli o'laroq yoki shunga qaramay olimlar o'ylashadiki, insonlar iqlimning o'zgarishi ko'mir, yog', ko'mir, neft va gazni yoqish orqali ham hissa qo'shmoqda deyilgan. Bu yerda esa savol havo haroratining ko'tarilish g'oyasini, ya'ni o'shaning isbotini nima ifodalaydi deyapti. Ya'ni havo haroratining ko'tarilganligining isbotiga Arktika muz bo'laklarining erishi. Bu dalil sifatida ko'rsatsak arziydi. D variantda esa dalil yo'q, ya'ni bu sabab so'ralmayapti. Nima? Ya'ni qanday fikr shu haroratning ko'tarilganligini isbotlaydi deb kelyapti. Bu yerda nimaning sababidan deb so'ralmadi. Shunga ko'ra D variant xato bo'ladi. Biz C variantni olamiz. 21-da matnga ko'ra which of this can people control? Qaysi narsalarni inson boshqara oladi debdi. Xo'p, inson nimani boshqara olishiga qaraymiz. A variantda ko'mir va neftni yoqish, buni inson boshqara oladi bemalol. B variantda quyosh nurlarining quyoshdan chiqadigan energiyaning sodir bo'lishi, bu insonga bog'liq hodisa emas. B ketdi. C variantda muz bo'laklarining
siljishi, ya'ni nima deydi? Qor ko'chkisi bo'lishi. Bu ham to'g'ri kelmaydi. Yoki qor ko'chkisi yoki muzliklarning okeanga yuzasiga chiqib qolishi insonga bog'liq emas. D variantda vulqon otilishi ham insonga bog'liq hodisa emas. Bu yerda to'g'ri javob D variant bo'ladi. 22-savol. Xo'p, matnning asosiy g'oyasi nima? Matnning asosiy g'oyasi barcha g'oyani o'z ichiga jamlagan bo'lishi kerak. Topishda asosan shu narsaga e'tibor beramiz. Agar C bo'lsa, A, B, D ni o'z ichiga qamrab olib ketadi. Biz shu ma'noga e'tibor qaratamiz. Eng katta ehtimol bilan variantlarda, ya'ni DTM variantlarda bunaqa savol ortiq berilmaydi. Bu yerda nega tushib qolgan bilmadim yoki oxirgi vaqtlar. Lekin DTM formatda bo'ladigan savollar main idea so'ralishi qisman nima deydi? Adolatsizlik, chunki main ideani har kim har xil chiqaradi. A variantda kichik muzlik davri, qish sovuq bo'lgan davr va insonlar qiynalgan davr. Bu yerda matnda hozirgi davrdagi haroratning isishi ham keltirib o'tildi. Bu asosiy mazmun bo'la olmaydi. B varianti. Kichik muzlik davri quyosh sababidan kelib chiqqan. Quyosh sababidan kelib chiqmagan. Bu vulqonlarning ta'siri ham bor deyildi. B varianti ham asosiy mazmun bo'la olmaydi. C varianti bugungi kunda yerning harorati oshyapti. D varianti insonlar global isishga sabab bo'lyapti. C variant to'g'riroq, chunki asosiy holat gapning boshi. Xo'p, gapning boshi bugungi kunda dunyo global isishga chidashga harakat qilib bormoqda deb o'tgan zamon bilan taqqosladi. Ya'ni umumiy mazmun C variant bo'ladi. Yerda haroratning oshishi. Keyingisi. Xo'p, 26 daqiqa bo'libdi. Uchinchisiga alohida ertangi yo bugunda oxiri. Uchinchi variantga va'da bera olmas ekanman, chunki vaqt juda ko'payib ketyapti. Boshqa ishlarga ham vaqt ajratishimiz kerak. Xo'p, something seems that looks here are really quite harmless. Bir narsa sodir bo'ldiki, sodir bo'lgan narsa juda ham qo'rqinchli ko'rinadigan narsa sodir bo'ldi, lekin u zararsiz. Ko'pgina insonlar ittifoq qilishadiki, Kikada ismli o'ldiruvchi arilar, ya'ni o'ldiruvchi ari bo'lgan Kikada atalmish hasharotlar qo'rqinchli ko'rinadi. Bu arilarning uzunligi 2 inch bo'lib, xo'p, oltin qanotlari, qora va sariq chiziqlari bor tanasida. Ayollari Wicked looking corvid stinger. Corvid, xo'p, wicked zaifroqmidi yoki xo'p, mayli. Ko'rinishi corvid stinger shakli tursin, mayli, so'z kelmadi. Agar siz shu vizillayotgan arini, atrofingizda sekin vizillayotgan arini ko'rsangiz, hech kim bunga shubha qilinmaydiki, boshqa qarama-qarshi tomonga yurib ketish. Xo'p, no one would blame you for wanting to run in the opposite direction. Ha, sizga hech kim boshqa tarafga o'girilib ketishingizdan shubha qilmaydi, agar yoningizda shu vizillayotgan arini ko'rsangiz. Lekin Kikada o'ldiruvchi arisi sizni chaqishi mumkin emas. Ya'ni sizni chaqmaydi. Ha, yuqorida menimcha Corvid Stinger degani menimcha nishi qayrilgan shaklda bo'ladi degan ma'noda kelsa kerak. Erkaklarda ham hatto nish ham yo'q. Ayollari sizni bezovta qilish bilan juda band bo'ladi. Menimcha bu arilar faqat vizillaydi-yu chaqmasa kerak. Ayol Kikada o'ldiruvchi pashchasi, bu yerda nega pashcha deb beray? Yo'q, uchadi ekan. Kikada o'ldiruvchi arisi past va sekin uchadi, chunki ular kikadalarni qidiradi. Locust like insects that buzz loudly in late summer. Yozning oxirlarida esa bu vizillash balandlashadi. Ayol kikada o'ldiruvchi hasharoti
o'zining eni ostiga kiritish uchun kikadani xohlaydi. Chunki u yerda u tuxum qo'yadi. Qachonki tuxum ochib chiqsa, kichik chuvalchangsimon larva hosil bo'ladi. Larvalar kikadadagi oziqni yeydi. Kikada nima ekan bu? Qandaydir bir narsa bo'lishi kerak yoki hasharot nomi. Kikada killer aralari, kikada o'ldiruvchi aralari kikadalarni boshqarishda muhim rol o'ynaydi. Kikada daraxtlarga zarar yetkazadi. Ya'ni qanday zarar yetkazadi? Daraxtning tanasiga tuxumlarini qo'yish bilan zarar yetkazadi. Ha, demak tushundik. Endi qarang, ma'no qanday ketyapti. Kikada qandaydir bir hasharot, lekin kikadani o'ldirayotgan arilar bor bizningcha. Bu yerda xo'p, davom etsak, ayol kikada o'ldiruvchilar bir faslda 160 ta kikadadan ko'prog'ini yo'q qiladi, ya'ni xalos qiladi. Shuning uchun qo'rqinchli ko'rinadigan ara zararli emas, aksincha foydalidir. Ya'ni daraxtlarga ziyon yetkazadigan kikadalarni o'ldirib, ular bilan oziqlanar ekan, bizning tushunishimizcha. 23-chi savol. Matnning asosiy g'oyasiga ko'ra, kikada o'ldiruvchilar A variantda aytibdi, qo'rqinchli ko'rinadi, lekin zararsiz. B variantda kikadalarni yeydi. C variantda 2 inch uzun bo'ladi. D variantda enini ostida bo'ladi. Bu yerda asosiy mazmun kikada o'ldiruvchilar kikadani o'ldiruvchi arilar qo'rqinchli bo'ladi, lekin zararsiz bo'ladi. Yeydi degan ma'nosi kelmadi. Yo matnda yeydi degan joyi bormi? Bu kikadalar nazorat qilishda katta rol o'ynaydi deyildi, lekin yeydi deyilmadi. Buni zoologiyani o'qisak bilarkanmiz nimaligini aniq. Chunki matnda o'qisak ham tushunmadik nimaligiga. 24-chisi. Qaysi tafsilot erkak kikada killerni tasvirlaydi? Adashmasak, yuqorida aytildi mana bu yerda. Xo'p, kikada arisini erkaklarida nish bo'lmaydi deb yozildi. Xo'p, qayerda edi? The males do not even have stingers shaklida keldi. Demak, D variant bo'la it is no stinger, ya'ni nishi yo'q bo'ladi. C variantdagi worm like uni lichinkasi edi. B variantda qora va qizil chiziqlari bo'la bu female haqida aytildi. A variantda tuxum qo'ya, erkak kikadalar menimcha tuxum qo'ymasa kerak. 25. Kikada killer foydali, chunki u nimaga foydali? O'simliklarni zararli hasharotlardan tozalaydi debdi B variantda. A variantda in quradi ostiga debdi. Odamlarni qo'rqitadi C variant. Odamlar qo'rqitishi foydali bo'lmaydi menimcha. Shovqin qiladi D variantda. Shovqin qilmaydi, faqat yoz faslida shovqinlanadi dedi. Bu yerda B variant bo'ladi, ya'ni kikada atalmish zararkunanda hasharotdan tozalaydi. Bu B variant bo'ladi. 26-chi savolda kikadalar qanaqasiga zararli? Xo'p, A variantda u odamlarni chaqadi. Kikadalar daraxtlarga ziyon yetkazadi degan gap bor edi yuqorida. Bu to'g'ri javob D variant bo'ladi. Chunki kikadalar daraxtlarga in qurib tashlab, uni tanasini quritib yuboradi degan gap bor edi. Qani? Ha, mana. Kikadas can damage trees by laying their eggs under the bark. Daraxt tanasini ostiga tuxum qo'yib, uni zararlaydi. Keldi. To'g'ri javob D variant bo'ladi. Odamlar chaqa degan joy yo'q. Kikada bir qandaydir bir hasharot. 27-chi savolni men tarjima qilaman endi. Clerk at the desk told me about Madina. Clerk, xo'p, administrator deb qo'ya qolaylik. Administrator menga Madina haqida aytdi. U 8 yoshli qiz. Shifokor uning miyasida kasali borligini aytdi. Men Madinani xonada uchratgan vaqtim u Nodirning yonida stulda o'tirar edi. Nodir kichik bir yigit. Madina o'zini yaxshi his qilmasa-da
Nodir bilan o'yinchoq o'ynar edi. Kursida o'tirishi u uchun bir muncha harakat talab qilardi. Lekin u Nodir bilan o'ynardi. Chunki u narsa uni xursand qilardi. Ya'ni Nodir bilan o'ynashi Madinani xursand qilardi. Madina doim jilmayib turar va hech qachon og'riqni sezdirmas edi. Bir kuni kunlardan bir kun u tashqariga boshqa bemor qizcha uchun gul olgani chiqdi. Madina hammani xursand qilardi. Uning operatsiyasi muvaffaqiyatli o'tdi. Madina yaxshi edi. U tuzaldi va bir oydan so'ng shifoxonani tark etdi. Men shifokor sifatida uzoq faoliyat yuritdim, lekin hech qachon Madinadek qizni ko'rmadim. U hatto o'zini yaxshi his qilsa-da, ba'zida shifoxonaga tashrif buyurar va bemor bolalar bilan o'yin o'ynardi. Bemorlarga kitob o'qib berar va u Madina o'qib berardi. Madina kind hearted help to get better so quickly. Madinaning mehribon yuragi unga tezda sog'ayib ketishiga yordam berdi. U men uchun qahramon edi. Men uchun shifoxonadagi barcha uchun qahramon edi. Matnni tarjima qilib bo'ldik, endi biz savolni ishlaymiz. Matnga ko'ra hikoya to'g'risida nima? Hikoya haqida nima to'g'ri? O'qiymiz. A variant: Nodir va uning turli xil o'yinchoqlari. B variant: miyasida muammo bor bo'lgan administrator. C variant: shifokor bo'lishni xohlagan qiz. D variant: qahramon bo'lgan kichkina qiz. To'g'ri javob D variant bo'ladi. Nodir va uning o'yinchoqlari emas. B variantda miyasida muammo bor bo'lgan administrator emas, qizchada muammo bor edi. C variantda qizcha shifokor bo'lishni xohlamadi. Aksincha qizcha so'zlovchi uchun, ya'ni hikoyani muallifi uchun qahramon edi. 28. Bu yerda matnga ko'ra muallif qanday Madinani shifoxonada ekanligini qanday bildi? Xo'p, uning ota-onasi unga u haqida shifokorga muammo borligi haqida aytdi, uning muammosi borligi haqida aytdi. Va variant: muallif u haqida televizordagi yangiliklardan bildi, yangiliklardan bilmadi, chunki u yerda ishlardi u. C variant: administrator shifokorga u haqida aytdi. D variant: Madinaning o'zi shifokorga bordi. Matnning boshida keldi: administrator yoki qabul bo'limidagilar shifokorga aytdi u haqida, muammosi bor, miyasida muammosi bor bo'lgan qiz keldi deb. 29-ga keldik. Matnga ko'ra Madina nima uchun hammani yaxshi ko'rardi? Yo'q, adashdik. Hamma nima uchun Madinani yaxshi ko'rardi? U yaxshilik qilardi, hatto og'riqni his qilsa ham. A variant. A variant to'g'ri kelyapti. B variant: uning miyasining asosiy qismida muammo bor edi. Muammosi borligi uchun hamma uni yaxshi ko'rmasdi. Aksincha u barchaga yaxshilik qilib, ularni xursand qilganligi uchun yaxshi ko'rardi. C variant: u shifoxonaga kirdi va shifokorning hayotini saqlab qoldi. Aksincha, uning o'zi bemor edi. D variantda: u administrator stulida o'tirgan administratorga yordam berish uchun shoshildi. Bunaqa narsa matnda umuman aytilmadi. To'g'ri javob A variant bo'ladi. 30-savol. Matnga ko'ra hikoyaning so'ngidagi voqeaning qaysi biri to'g'ri? Madina ota-onasidan shifoxonada uzoq vaqt qolishini so'radi. Yo'q, Madina uzoq vaqt qolishini so'ramadi. B variant: Madina shifokor bo'lish uchun qattiq harakat qildi va bunga erishdi. Madina shifokor bo'lish uchun harakat qilmadi, matnda yozilmadi. C variant: Madina shifoxonaga qaytib borishni rad etdi. Madina qaytib borishni rad etmadi, aksincha o'zi keldi yana. D variant esa: Madina yaxshi edi. Madina yaxshi bo'lsa-da, bemorlarni ko'rgani shifoxonaga qaytdi. To'g'ri javob D variant bo'ladi. Oxirida voqea shunga dalolat qiladi. Xo'p, vaqtga bir qaraylik. 39 daqiqa bo'pti. 3-sini ham ko'rib qo'ya qolamiz.
Üçüncü savolning birinchi, uchinchi variantning birinchi savoli. Xo'p. Tarjimasiz ishlanadi. Have ga e'tibor qarating. Have dan keyin jonsiz ot kelsa, undan keyin har doim fe'lning uchinchi formatini ishlatishimiz kerak. To'g'ri javob A varianti bo'ladi. Tested bo'ladi. Qolgan variantlar to'g'ri kelmaydi. Ikkinchi savol. Men madallar ekan. Madallarda have dan bilan kelishi mumkin bo'lgan to'rtalasi ham to'g'ri. Xo'p. Tarjimaga qaraymiz. Men bilamanki, u senga rahmat aytmadi, lekin u bunday qilishi kerak edi deb maslahat beramiz. Asli qilmagan ma'nosini ifodalashda e'tibor bering. Agar must have fe'li kelsa, must have danda ish harakat 100% bajarilgan bo'ladi. Bu yerda esa u senga rahmat aytmadi. Demak, ma'no o'xshamaydi. B varianti. Aytishi kerak edi, lekin qilmadi. Yuqorida ham rahmat aytmadi, demak to'g'ri. C'da aytgan bo'lishi mumkin. Bu yerda aytmagan 100%. D variantda ayta olsa bo'lardi, aytsa bo'lardi, lekin aytmadi. Bu yerda unaqa ma'no ketmaydi. B variant bo'ladi. Ya'ni u qilishi kerak edi aslida, lekin qilmadi. Uchinchi savol. Biz xatoni topishimiz kerak. Xatoda. Ya'ni grammatik tomonlama xato bo'lishi kerak. Liverpool City Council want to clear the city of fat pigeons. Liverpool shahar konsulligi semiz kabutarlardan shaharni tozalashni xohladi. They said, ular aytdiki, people are feeding the birds, qushlarni boqayotgan odamlar, which makes them fat. Ularni semirtirib yuboryapti. Bu yerda ya'ni qushlarni semirtirib yuboryapti. Aslida mana bu Liverpool City Council xo'p ketdi. To clear to'g'ri, are feeding to'g'ri. Which makes them fat da e'tibor qarating. Insonlarni izohlab kelgan, lekin which ishlatilyapti. Ya'ni qanday ma'noda bu qushlarni ifodalash uchun ishlatilyapti. Qushlar odamlarni semirtirib yubordi degan ma'noni chiqarib qo'ygan, vechni qo'yganligi uchun bu yerda to'g'ri javob, ya'ni xato va berilgan narsa 4-chi raqam bo'ladi. 4-chi raqam esa B da bor. Who qo'yganda to'g'ri bo'lardi. Who makes them fat bo'lganda 100% to'g'ri edi. 4-chi savol. Didn't you ga qaraymiz. Bunda biz o'tgan zamonda olishimiz kerak, chunki ta'sis so'roq gap zamonga qarab qo'yiladi. D variant xato. C variantda diddan keyin fe'lning ikkinchi formasi kelmaydi. B variantda do ning kelishi xato, chunki u present simple ni yasaydi. To'g'ri javob A variant qoladi. Aytishingiz mumkin, past simple da did darak gapida ishlatilishi mumkinmi deb. Did ham do ham darak gapida ishlatilishi mumkin, faqat nima deydi? Qanday ma'noda? Ish harakatga bajarilganligi urg'u berish ma'nosida ishlatiladi. Qolgan holatda inkor va so'roq gapda kelar asosan. Beshinchisi. Words'dan keyin fe'l keladi. Buni to'g'ri javobi B variant. Tarjima qilinayotgan savol emas, yodlanayotgan narsa. O'zidan keyin gerund va infinitiv olayotgan maxsus fe'llar bor, uni yodlamasak bilmaymiz. Soatga qaraymiz. Soat 10 takam 8mi, 9 40mi? 9 40 ekan. Ya'ni 20 takam 10 bo'ladi. To'g'ri javob A variant bo'ladi. It's 20 to 10. Ya'ni 10 takam 10. 19 9 vaqtimiz bor demak. 6. 7-chi savol. 7-chi savolda ikkinchi qismga e'tibor qaratamiz. Would have failed. Would have failed bo'lsa, undan avvalgi qism har doim o'tgan tugallangan zamon bo'ladi. Bu B variant to'g'ri. O'ylab o'tirishga hojat yo'q. Formulaga asoslangan savol. Xo'p, 8-chi savolda rasmga mos narsani topishimiz kerak. U xonasida barcha oila a'zolarini bilan tushlik qilardi. E'tibor qaratsak, bu rasmda tushlik qilmaydi menimcha. Bu yotoqxona. A variant xato. B variantda xonaning egasi futbolga qiziqadi. Bu yerda futbolga tanlarsan ko'rmaysiz, turib turaversin. C variantda xona juda tartibli ko'rinadi, lekin xona tartibliga o'xshamaydi. Palapartish bo'lib yotibdi. D variantda xonada teddi ayiqchasi bor va u toychani ustida debdi. Teddi ayiqchasi ko'rinmayapti. To'g'ri javob asli B variant bo'ladi.
Yaxlash ketdikmi? Futbolga qiziqadi. Futbolchilik narsalar bor. Ya rasm xira ekan. Menimcha futbolga doir o'sha shekilda. Kitobda aslini qaraymiz unda. Rasmda xira bo'lib qolgan bo'lsa, 4-chi variant. Ve 3-chi variant. Rasmda futbolga doir narsalar berilgan, ya'ni futbolchilarning rasmlari Manchester nimalardir deb yozilgan ekan. To'g'ri javobni B deb olamiz. 9-chi savol. Ket yaxshi o'qiganligi sababli u doim yaxshi baholadi. Ya'ni bu yerda tarjima bilan topiladigan narsa A variantini qo'yamiz. S gapni boshida kelsa sababli deb tarjima qilamiz. B variantini qo'ysak, agar ket yaxshi o'qisa doim yaxshi baholadi, tarjimaga mos tushmaydi. C variantda because of thinking gap kelmaydi. S zones bo'lsa, ket yaxshi o'qigach doim yaxshi baholadi ma'noni bermaydi. Ya'ni qanday holatda ma'noni bermaydi? S zones bilan supposingdan keyin har doim present simple, future simple kelishi kerak. Hech qachon ikkita present simple zamonni bog'lamaydi. 10-chi savol. Lot ofdan keyin har doim a bo'lishi kerak. Such a lot of degan birikma bor o'zi. Shunchalik ko'p degani, so a lot of degan formula yo'q. To'g'ri javob bunda C variant bo'ladi. 11-chi savol. Xo'p, difference bilan keladigan so'z yo make yoki do bo'lishi kerak. Ikkalasidan birini tanlashga kelsak biz make ni olamiz. Chunki make difference farqlanmoq degani, do bilan kelishi xato. Adashmasam, round upni qaysidir qismida mana shu birikma fe'llar yozilgan. Make li fe'llar, do li fe'llar. 4-chi yo 5-chisida bo'lishi kerak. Ochib izlab ko'rsangiz foydadan xoli bo'lmaydi. Buni yodlasangizgina bila olasiz. 12-chi savol. Xo'p, C'siga qaraymiz. It bilan he qolyapti. Men yangiliklarda hozirgina eshitdimki, aytishlaricha kuchli yomg'ir yog'adi. Aytishlaricha ma'nosida har doim it ses keladi yoki ses keladi. Bu yerda ses s olganligi uchun B variantni to'g'ri javob deb olamiz. 13-chi savol. 13-da would have failed kelibdi, demak had hurt olamiz D variant. Formulaga asoslangan savol. Yuqorida qoidasi aytildi. 14-chi savol. 14-chi savolda everyone'ga qarab har doim z, demak hamma variantda z bor. Experiences bu hozirgi zamon darak shakl, biz inkorni tanlashimiz kerak. Hozirgi zamon yordamchi fe'li do. To'g'ri javob A variant. Ya'ni tasdiq so'roq gap qilinyapti. 15-chi would rather'dan keyin fe'l bir keladi. A variant. Agar would rather'dan keyin ega kelsa, fe'l 2 keladi. 16-chi savol. Request bo'lganligi uchun usual'dan oldin an ishlataman. To'xtang. Usual deb talaffuzga e'tibor beryapmiz-ku. Xo'p, it was a usual request of them. Request of him. Bu yerda to'g'ri javob D variant bo'ladi. Uning noodatiy request talabi bo'ldi. 17-chi savol. You had better leave Marie. Marie'ni o'zini tashlab ketsang yaxshiroq deyapti. Ya'ni Marie'ga qarab biz bu yerda ya'ni o'zlik olmoqchi tanlaymiz, herselfni olamiz. 18-chi savol. Would rather'dan keyin fe'l bir keladi. To'g'ri javob bunda A variant. Shunday qilib, bugungi testimiz o'z nihoyasiga yetdi. 3-chi variantni matnlarini ko'rishga vaqtimiz yetmaydi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va kanaldagi obuna bo'lish tugmachasi adashib ketdikmi? Kanalga obuna bo'lishni va like tugmachasini bosishni unutmang. Bu YouTube algoritmiga muvofiq ushbu video darslikni boshqalarga ham tez va oson ravishda tarqalishiga o'z hissasini qo'shadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Qayerdadir qandaydir kamchiliklarga yo'l qo'ygan bo'lsak, buning uchun oldindan uzr so'raymiz. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr.